va 2024 yilning demak 22 aprel kuni Bishkek Qirg'izistonni Bishkek shahridan kelgan qo'zi qo'chqorlarimiz. Salom bularni akun bo'ylarini yu kichkinasi eng kichkinasi qancha eng o'rtachasi qancha hammasini bo'yibasini bitta bitta xudo xohlasa qo'ldan kelgancha o'lchab ko'ramiz. Dostavka xizmatini kelishamiz. Nashtasigacha O'zbekiston bo'ylab dostavkasi boru. Xo'p, nashtasigacha masalan o'zlari kelib tanlab olsin. Bo'l, ana endi qo'y. Xo'p, taxminan 79 atrofidagi qo'chqorlarimizda mana yirik-ku. 85. Taxminan 85 atrofiga. Xo'p, ya'ni urug'chilik uchun olaman degan akalarimiz bo'lsa, urug'chilikka ham bemalol kelaverasizlar. Urug'chilik uchun bo'ladigan qo'chqorlarimiz. Look. Xo'p, 72-73 atrofiga ekan. Mana e'tibor qilasizlar, 72-73 atrofiga eng sizlarning maydasi desak ham bo'ladi. Eng kichik. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar, hafta kuniga dushanba 2024 yilning demak 22 aprel kuni. Bugungi video roligimiz xudo xolasa Buxoro viloyat G'ijduvon tuman qaysi mahall qishloq edi? Ko'cha? Sharq ko'chasidan. Sharq ko'chasida yana o'zlariga telefon qilsangiz, lokatsiyani akalarimiz o'zi tashlab beradi. Qo'y ko'zlarga, qo'chqorlarga qiziqadigan akalarimiz demak aloqaga chiqaverasizlar. Zo'rdan zo'ri, xudo xolasa optimchi akalarimizga mana bunaqa optim qo'zi qo'chqorlarimiz keldi. Bu yerda demak hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Kimgadir yo'qsa, aloqaga chiqasizlar. Hammasi общий berib, demak 100 donadan ziyodroq aloqaga chiqasizlar. Akalarimiz narxlarini ularni kelishtirib beradi. Hammasi demak bular qayerdan keldi? Vaqojon Qirg'iziston Bishkekdan kelgan. Qirg'iziston Bishkekniki. Bishkek Qirg'izistonni Bishkek shahridan kelgan qo'zi qo'chqorlarimiz. Yoshlari qanaqa bo'lgan ularning? Yoshlari 8 oylik, 9 oylik qo'chqorlar ular. 8 oylik, 9 oylik. Qishki, ya'ni qishdan 8 oylik, 9 oylik bo'ladigan bo'lsa, taxminan shishakka o'tmagan. Endi tishlashadi. Taxminan qancha vaqtda bular shishakka o'tadi endi? Shu atrofiga menimcha o'tib qoladi. 8 oylik, 9 oylik bo'lsa, 2 oy, 2 yarim oy atrofiga demak qo'zi qo'chqorlar o'zi tayyor bo'ladi. Xudo xolasa bular qurbonlikka tayyor bo'ladi. Qurbonlik vaqtigacha xudo xolasa olib, o'zimiz boqib, niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, ekran yuzidagi telefon raqamimiz sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqsangizlar, demak, ularning narxlari kelishtirib beradi. Xullas kalom bularni akun bo'ylarini yu kichkinasi, eng kichkinasi qancha, eng o'rtachasi qancha hammasini bo'yibasini bitta-bitta, xudo xolasa qo'ldan kelgancha o'lchab ko'ramiz. Живой veslarini qancha kilogacha? Eng yuqorisi? Oldini ushlab o'lchab keldik, 65 kilogacha keldi. Yuqorisi 65 kilogacha. Demak, yuqorisi 65 kilogacha. Xohlovchi kelib, demak, yirigini olsin. Xohlovchi o'zgina kichkinaroqini olsin. Shundaymi hocam? Ajratib olish bemalol mumkin. Ajratib olish bemalol mumkin. Ajratib olsangizlar narxi sal farq qilishi mumkin. Chunki bu yerda hozir aytilish narxini biz aytib o'tamiz. Kataroqi qancha? Shunga qarab, demak, aloqaga chiqsangizlar akalarimiz kelishtirib beradi. Dostavka xizmati qanaqa hocam? Bu dostavka ham kelishilgan bo'ladi. Ko'proq bo'lsa agar qilib beramiz dostavka. Ko'proq olganga dostavkasi bor. O'zbekistonda dostavka. Xo'sh, ko'proq olganga dostavkasi bor. Kamroq oladigan akalarimiz bo'lsa, demak, dostavka xizmati kelishilgan. Endi nashtagacha dostavka xizmatini kelishamiz. Nashtasigacha O'zbekiston bo'ylab dostavkasi boru. Xo'p, nashtasigacha masalan o'zlari kelib tanlab olsin. 340 tasigacha dostavka O'zbekiston bo'ylab qilib berib bilamiz. Hozir bu yerda demak opsiya soni 100 ta. 30 ta 40 ta olganga O'zbekiston vodiymi, bu yoq Qoraqalpoq, Xorazm desa ham o'tib beraman. 30 ta 40 ta olsa bo'ldi. Kami 30 ta 40 taga demak vodiy O'zbekiston bo'ylab dostavkasi bor. Undan yuqorisi, undan kamroq oladiganlar bo'lsa o'zlari kelib kelishaverasiz, xudo xolasa. O'zlari kelib kelishaveradi. Bitta yarimtasini boqojon o'lchab ham ko'rsatamiz. Nasib bo'lsa eng maydasiyu eng kattasini xudo xolasa bularni orasidan olib ko'rsatamiz. Endi ushlang, jiyan metr olasiz endi. Mana agar xohlasangizlar kimgadir masalan sariqlardan kerak bo'lsa, bunaqa varianti ham bor. Bularni orasidan ham xohlasangizlar kelib, bu sariqlari kamroq ekan, taxminan 5 ta 6 ta atrofiga bor. Xohlasangizlar bu variantini olsangizlar ham bo'ladi. Xo'p. Mana quloq pastini ko'rsatamiz mana. Qo'chqor rost tursin. Aha. Bo'l, ana endi qo'y. Xo'p, taxminan 79 atrofidagi qo'chqorlarimizda mana yiriklik e'tibor qilinglar, qo'chqorimizda уже tayyor qo'chqorlarimizda. Ana, yana bittasi, xudo xolasa bunisini ham o'lchab ko'rsatamiz. Bu taxminan 80 dan atrofiga bo'lsa kerak u. 85 mana. 85. Taxminan 85 atrofiga. Xohlasangizlar, demak, mana bunaqa yiriklardan ham ajratib olsangizlar bo'ladi. Yiriklarni ajratib oladiganga ham masalan xohlasangizlar, bularning orasidan o'rtasini ushlang, sredasini.
Aha. Kashtan svetiga qiziqadiganlar, demak, haqiqiy kashtan svet. Ya'ni urug'chilik uchun olaman degan akalarimiz bo'lsa, urug'chilikka ham bemalol kelaverasizlar. Urug'chilik uchun bo'ladigan qo'chqorlarimiz, orqalariga yetib boribmanlar qo'chqorlar. Endi qo'chqorlarimiz salpal yaqinroqdan olib ko'rsataman. Mana. Xo'p, aralariga o'rta bo'yinlari bor, bitta o'rta bo'yinistan ham shuna xohlaganingizni tanlab olavering, tamam. Mana shu olasiz, demak. Look. Hop, 72-73 atrofiga ekan. Mana, e'tibor qilasizlar, 72-73 atrofiga eng sirni maydasi desak ham bo'ladi, eng kichkinaroqlari mana shuna holatga, demak. Xullas, ana endi yana bir ma'lumotni berib o'tsak, baqojon, bularning orasidan masalan katalarini ayirib olishga qanchadan u o'rtalarini ayirib olishga qanchadan? Jivoyves 65 kilo atrofiga dedik, to'g'rimi? 65. Endi oldini, yuqorisi 65 kilo atrofidagi qo'chqorlarimiz. Xo'p, yirglarini olganga qanchadan? Agar ajratib olish kerak bo'lsa, kattalarini 2800 dan qilib beramiz, ko'proq olinsa. Agar ham katalarini olganga 2800000 so'mdan. Dastavkasichi? Dastavka shu 340 ta bo'lsa, uni ham kattasini qilib beramiz. Aha. 340 tagacha O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Ya'ni 340 ta oladiganga O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. 5 ta, 6 ta yo 10 tagacha olganga hech bo'lmasa, bu yo'q Samarqandgacha dastavkasi bor. Bor, Samarqandgacha. Xo'p, xullas, agar 10 tagacha oladigan akalarimiz bo'lsa, Samarqandgacha dastavkamiz bor. U yo'g'iga keyin o'zlari kelishalar, shofir bilan o'zlari kelishalar u yo'g'ini. Xullas, Samarqandgacha dastavkasi tekin, 5 ta 10 tadan ziyodroq olganga, xullas qilib. Xo'p, bu yo'g'i vodiygacha, bu yo'g'i xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, Xorazm, Qoraqalpoq u yo'g'igacha boramiz, agar 20-30 ta 40 ta olganga. Agar bularning orasidan sal maydaroqlarni ayirib olaman degan akalarimiz bo'lsa-chi? Maydaroqlar bo'lsa 2400 dan qilib beramiz. Agar sal kichkinaroqlari bo'lsa 2400000 so'mdan. Sal pal kichkinaroqlari bo'lsa, demak 2400000 so'mdan olib ketasizlar, xudo xolasa. Yana oz-moz kelishtirishi bu. Baribir qanday desam, Buxoroga, Buxoro viloyati masalan bozorlariga yuradigan akalarimiz bo'lsa, bozorga qanday sotilsa, xuddi shuna akalarimiz bilan kelib qo'llarini siqsangizlar, xudo xolasa 2400 degan bilan 2400 dan ham ozgina o'tib beramiz. To'g'rimi? Xo'p, Buxoro uzdan keldik deganlarga aytamiz. Buxoro uzdan ko'rdim deganlarga o'zmos sikitkalarimiz bor. Xullas, qo'chqorlarimizga e'tibor qilasizlar, e'tibodaning zo'rlari hammasi ham 85 gacha xudo xolasa o'lcham ham ko'rsatdik bularni. 85 kilo jivoy vesi 65 kilo plus deylik, 65 kilodan yuqoroqlari ham bor, sal pastroqlari ham bor ular orasiga. Shunga qarab aloqaga chiqaversizlar. Tanlab hammasini yuqorisini olaman degan bo'y balandlarini masalan 80-80 dan yuqorilarini olaman deganlarga narx qanchadan? 2800 so'm. Yiriklarroqlarni ajratib oladiganlarga demak 2800000 so'm. Agar sal maydaroqlari 2400000 so'm yana kelishtiriladi o'zgina. 2800 ham 2400 ham sotilmaydi, baribir kelishtirib beriladi. Xo'p, ko'ringlar, tomosha qilinglar, kimgadir yoqsa mana shu Baqqojon ukamizga aloqaga chiqasizlar. Telefon raqamlari ekran yuziga bo'ladi. Keyin yana buni urg'ochilardan so'radigan akalarimiz, bu urg'ochilardan kimlagadir kerak bo'lsa, shunaqa Iminna Qirg'izistonni Bishkekdan keladigan qo'chqorlardan so'raydiganlar bo'lsa, ularga qana keltirib beramiz, zakaz bo'lsa, zakazni keltirib beramiz. Zakazga endi keltirib berasizlar. Xudo xolasa, keyingi partiya taxminan qancha vaqt aralig'ida bo'ladi? 3 yil qaramoqda, keltirib beramiz, uje qo'chqorlardan yana keladigan partiyalardan. Yana xudo xolasa yo'lga chiqib qo'chqorlar. Aha. Yana xudo xolasa bu qo'chqorlarimizdan yo'lga chiqibdi. Ularning orasidan kelib mana bunoqa kashtanlarni zot uchun, urug' uchun olaman degan akalarimiz bo'lsa, urug'chilikka ham yaraydigan qo'chqorlarimiz bularning hammasi etibodani o'rta badan olib tayyorlab boqib, xudo xolasa qurbonlikka so'yaman degan akalarimiz bo'lsa, bular hozir demak bittasini ushlab tishini ko'rsataylik. Tishini ham ushlab ko'rsataylik. Kimlardir masalan ishonmasligi mumkin. Bular o'zi tish tashlashga tayyor bo'lgan qo'chqorlarimiz. Xo'p. Mana, tishiga e'tibor qilinglar, tish tashlashga tayyor. Xullas kalom, qurbonlikkacha tayyor qilaman degan akalarimiz bo'lsa, niyat qilib olib o'zim boqaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Oshno og'aynilarga Telegram yoki Instagram ijtimoiy tarmoqlarga tashab qo'yaman, do'stlarimizga tashab qo'yaman degan akalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsinlar, o'sha akalarimiz ham olib niyat qilib, mana shunaqa qo'chqorlarimizdan ko'proq bo'lsin degan akalarimiz. Xo'p, niyat qilib olaman degan akalarimiz bemalol
aloqaga chiqinglar, bular narxlarni kelishtirib beradi. Bu dargohdan xudo xolasi boshqa videolarimizga ham aytib o'tamiz, bu dargohga kelgan odam biron kishi xafa bo'lib ketmaydi. Kelasizlar, tanlab-tanlab, ajratib-ajratib olaverasizlar. Xo'sh, 10 tadan ziyodisiga Samarqandgacha dostavkasi bor. 30 ta 40 ta o'ganga O'zbekiston bo'ylab dostavkasi tekin. Uylaringizgacha yetib boradi xudo xolasa quyuq o'zlarimiz. Xo'p, yeb ichishiga hammasiga garantiya beramiz. Yeb ichishiga hammasiga garantiya. Sog'ligi, kelib ajratib olaversizlar. Ha, bekor kelib ajratib. Xullas kelib qo'yrani o'zidan kelib o'zlaringiz ajratib olaverasizlar. Tanlash imkoniyati, demak, tavsiya bizdan, olisizlardan. Yeb ichishiga, sog'ligiga, hammasiga akalarimiz o'zi garantiya beradi. Narxlarini ham xudo xolasa kelishtirib, yengilroq obunachilarimizni xafa qilmay kelishtirib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Videomni ko'p cho'zib o'tirmayman. Ko'ringlar, qo'chqorlarimizni manimcha qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdim. Bo'ylarigacha, kilolarigacha xudo xolasa aytib o'tdik. Aloqaga chiqsangizlar, to'liqroq ma'lumot, yana bizdan qolib ketgan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa, ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Hammasi, demak, aytilgan narxga sotilmaydi, kelishtirib beriladi. Mana qo'chqorlarimizni yana bir bor ko'rsatib o'taman. E'tibordani orqalaridan ko'rinishlariga e'tibor qilinglar. Narxlarini kelishtirib olaverasizlar akalarimiz bilan kelishib. Xohlasangizlar urg'ochilardan so'ragan akalarimizga urg'ochilardan ham kelib zakaz qilsangizlar, zakaz orqali demak urg'ochilardan ham ularni keltirib beriladi. Agar kimlardir zot uchun qiziqadiganlar, zotini ko'paytiraman degan akalarimiz bo'lsa, urg'ochilarini demak xudo xohlasa bular akalarimiz keltirib beradi sizlarga.